Hali bunaqa mazali brokkoli yemagan edim. Endi faqat shunaqa pishirishni boshlayman. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Buning uchun brokkolini gullarini bir-biridan ajratib oldim. Yarim soatga qo'yib qo'ydim, chunki undagi onkologiyaga qarshi kurashadigan sulforafan moddasi paydo bo'lishi uchun. Keyin esa 1-2 minut suvda qaynatib olib, ozginadan zaytun moyi quyamiz. Keyin esa stakan orqasi bilan ezib chiqib, ustidan murch, qizil bulg'or qalampiri sepib, yana ustiga qirg'ichdan o'tkazilgan pishloqni qo'yib, 10-15 minutga duxovkaga yuboramiz. Video yoqqan bo'lsa, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Profilimga obuna bo'lishni unutmang. Layk bossangiz juda ham xursand bo'laman. Retseptni esa saqlab qo'ying. Sousini tayyorlash ham juda ham oson. Retseptini tavsifda yozib qoldiraman. Bu taomni saharlikda yoki iftorlikda yesangiz juda ham mazali, yengilgina, osongina hazm bo'ladi. Asosiysi, to'yimli, kletchatkaga boy. Aytgancha, glutensiz non tayyorlashni o'rgatadigan onlayn, offlayn kurslarimda o'qib olishingizni tavsiya qilaman.